Assalomu alaykum akalar. Bizda terma travertin mahsulotimiz bor. Da bir oy мощный скидка da qilamiz. Aksiya deydimi? Aprelda 22sigacha 700 so'mdan доставка sinigacha qilib beramiz. O'shicha mahsulotlar 700 so'mdan, qolganlarini ko'rsatamiz. Sifatiga gap so'z yo'q. 80 kilo jonla ko'taryapti. Kafening клей bilan devorga o'ziga yopishtirish ketaveradi. Yoki yog'och to'qib olib. Bularda цена si esa 140 mingdan, O'zbekistonda sotiladigan цена. Bular 120 mingdan. Har xil rangdan qilib chiqarib bera olamiz. WhatsApp nomerda yozib qo'yamiz. Qiziqsanglar yozinglar. Bir oy 700 so'mdan mashlar. Bular esa 800 dan. O'sh ichi доставка bepul.